Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Urdu Institut Darital yonida ikki etajli, 100% pishgan kirpichdan, birinchi, ikkinchi, uchinchi etajlar, eng oxir shiferti ham plita bilan bostirilgan, kanalizatsiya ko'cha tarafga chiqqan, 100% ta'mirlanib turibdi, gaz, suv, свет, hamma narsasi kirib turibdi. Joyimizni shu pulni ichida fasadlardan tuzatib beradi, ko'cha tarafini vodovodlarni chiqib turibdi. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizda oyoq tepimiz kafel, ajoyib. Har xonamizda avtomatlari beri joylashgan. Bu yerda раковина miz, nasosimiz, водопровод, hamma narsamiz kirib turibdi, tayyor. Eng ajoyib remontlarda, hamma joyimiz обои. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizdan oyoq telamiz 100%, hamma joyimiz тёплый пол, hurmatli yurtdoshlar. Потолок larimiz ajoyib etib tuzatilingan, galogenlar qo'yilgan, lyustra osilgan, натяжной потолок, ajoyib etib remont etilingan. Bu ham ikkinchi etajga chiqish ход imiz. Zinani har bir narsani galogenlar qo'yib qo'yibdilar. Ulli dolon tushgan beri. Berining akfa aynalar, подоконник lari bor, pardalar osilgan, ajoyib. Televizorimiz ham ulli televizor qo'yilgan beri, hurmatli yurtdoshlar. Oyoq temiz, hollar ham ajoyibundan tashilgan. Ikkinchi etajimiz beri bo'linib, ajoyib bo'lib turibdi. Ulli balandligi потолок ni. Bu zalimizga kiradigan bo'lsak, zalimiz ham ulli tushgan. Joyimizni enini aytmabman. Enine keladigan bo'lsak, 10 metr, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerda televizor uchun rozetka tashlab ketganlar. Joyimizni ining zali ulli tushgan. Bu yerda rozetkalar tashalgan, ajoyib потолок larimiz ajoyib etib tuzatilingan, lyustrani olsa biraz ajoyib bo'ladi joyimiz. Aynalar akfa ayna, подоконник lari bor. Bu yerning registrlar ham ajoyibundan qo'yilgan. Eshiklar ham zamonaviy, yaxshi sifatli eshiklar. Bu yoq to'rdagi xona o'tadigan bo'lsak, bu yon tarafimiz кухня bo'ladi, bu yon tarafimiz санузел, bu yon tarafimiz спальня. Спальня ga kiradigan bo'lsak, спальня miz ajoyib, yaxshi sifatli обой lardan ishlatilgan, потолок imiz натяжной потолок, lyustralar osilib, ajoyib bo'lib turibdi. Bu yon tarafimiz санузел imiz, oyoq teli kafel, тёплый пол, до потолка kafel, потолок imiz plastik bilan qoplangan. Bu yerda раковина miz joylashgan. Bu yerda смеситель lari ajoyibundan qo'yilgan. Joyimiz to'g'ri kirib yashag'iding holda. Bu yon tarafimiz кухня, кухня miz ham ulli tushgan, oyoq teli kafel, потолок lari натяжной потолок, galogenlar qo'yilgan. Bu yerda холодильник imiz, kir mashinamiz, gaz plitamiz, bu yoqda esa o'zimizni котёл larimiz joylashgan, дымоход lari bor, ajoyib ulli mebel tushgan. Мойка apparatlari ajoyib, hamma narsa условия si bor. Suv, gaz, свет da umuman problemasi yo'q. Eng котёл imiz bu yerda joylashgan, reduktorlari bor. Bu yerning ayna подоконник lari bor. Bu yon taraf bog' qismimiz shundan ochiq qolib ketgan. Bu yerning aytib o'tadigan bo'lsam, Dekkan supermarketini, hurmatli yurtdoshlar. Desam, tinch degani. City, Dehqon supermarket. Место si zo'r. Bu ham tarafini Darital, Urdu. Место sini umuman gap yo'q. Bu ham taraf Olimpiya stadion, bu ham taraf место sini umuman gap yo'q. Zo'r место da. Yerimiz обои ham yaxshi sifatli обои lardan. Birinchi etajni tanishtirib o'tdim. Endi ikkinchi etajga chiqadigan bo'lsak. Zinamiz ham quyma shaklda ishlangan. Ziqirdam edi, ajoyib. Yine лестница miz ham yatiq xili oppoq лестница ishlangan yine. Bu yan tarafimiz ining hol etib tashlab ketilgan, registrlar qo'yilgan. Bu yan tarafimiz balkon. Ajoyib. Ajoyib. Hol etib tashlab ketganlar. Yan tarafimizga kiradigan bo'lsak, zalimiz, hurmatli yurtdoshlar. Ajoyib edib galagillar qo'yilgan ekan. Oyoq teli to'pli pol. Oyoq telamiz plita bilan bosilingan ekan, hurmatli yurtdoshlar. И потолок imiz ham plita ekan. Yog'och ishlatilmagan ekan. Zalimiz ham ulli tushgan. Eshiklarni ahamiyat eting, eshiklar ham yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Yan tarafga kiradigan bo'lsak endi. Bu yanimiz спальный, bu yan tarafimiz санузел, bu yan tarafimiz спальный. Ning спальный miz. Birimiz oppoq ekan. Aynasi akvayna. Ajoyib подоконник lari bor. Joyimiz ajoyib. Joyimiz naqd pulga sotiladi. Dokumentlari 100% tayyor. To'g'ri odam o'tadi. Bu yan tarafimiz санузел, oyoq tilla kafel. Aristonimiz bor. Bu yerning unitazimiz, раковина miz ham bor, ajoyib aynalar qo'yilgan. До потолка chalik kafel. Bu yan tarafimizga kiradigan bo'lsak, спальный miz, bu yerda to'pli polni kontrolni shuda. Joyimizning bahosini keladigan bo'lsak, 100 ming dollar deb turibdilar. Ustini kelganda kelishib qaytib beriladi. Kimga joyimiz ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi telefonlar telefon urishlaringiz mumkin. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hammaga shundan joylar olish nasib etsin.